Sen ham o'zga yurtda ishlab ko'rdingmi? Och qolib qattiq non tishlab ko'rdingmi? Erkak bo'lib ko'zing yoshlab ko'rdingmi? Eh musofirlarni yomon deganlar. Yoqasi oqarmas deb g'ibat qilibsan. Kosasi oqarmas deb rosa kulibsan. Essiz gunohlarga botib yuribsan. Ey musofirlarni yomon deganlar. Sovuq kunda tinmay ishlab ko'rdingmi? Bola chaqa oilang tashlab ketdingmi? Musofirni yomon deb yaxshi bo'ldingmi? Ey musofirlarni yomon deganlar. Aslo havas bilan ketmaydi ishga. Umrin tikib qo'ygan oila boqishga haqqing yo'q musofirni yomon deyishga. Ey musofirlarni yomon deganlar.